Havo salqin, havo tumanli. Bugun 4-kun yugurishga chiqishim. 4-kun, 5-kun, 6-kun va bozor kun. Agar bu video birinchi syomka etilgan desa qolsak, men 5 kun yugurgan ekanman. Hisob kitobdan zo'rmandan men shunday. Bugun shu restoranni oldindan yugurib boshlaymandan Jaloliddinni ko'pirnacha, keyin aylanib Shavat bu tarafına o'tib, 4-ni ko'pirnacha va yana restoranga qaytib kelaman. Bo'ldi, ozgina qizinib oldim. Endi yugurishni boshlasam ham bo'ladi. Menimcha yugurgan vaqtimda syomka etmasam kerak hech narsa, chunki yugurish uchun ketgan vaqtimni yarmi syomka uchun ketib turibdi. Masalan, yarim soat yugursam, shuni bir 5-10 minutda syomkaga ketadi-dan. Bismillah. 3 kilometr 17 minuta. Menimcha yomon emas. Undan oldingi kun 3 kilometr 280 metrni 30 minutda yugurgan ekanman. Bugun 3 kilometrni o'zi 17 minuta.